Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Dam olish kunlari bir nechta xorijda to'p surayotgan legionerlarimiz o'z jamoalar safida maydonga tushdi. Qozog'iston Premier Ligasi 25-chi turda Tobol Shaxtiyorni 4-1 hisobida mag'lub etdi. Igor Sergeyev uchrashuvning 31-chi daqiqasida jamoasining 2-chi goliga mualliflik qildi. Bu g'alabadan so'ng Tobol ochkolar sonini 58 taga yetkazib oldi hamda turnir jadvalida Astanani quvib o'tib, yakka peshqadamga aylanib oldi. Sergeyev gollar sonini 10 taga yetkazib olib, to'purarlar poygasida 3-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Musobaqa to'purari Astana hujumchisi Marin Tomasov hisobida 17 gol mavjud. Saudiya Arabistoni milliy chempionati 9-chi turda Jaloliddin Masharipov to'p surayotgan Al Nasr kutilmaganda o'z maydonida Al Ittifoqqa 0-1 hisobida imkoniyatni boy berib qo'ydi. Hamda turnir jadvalida 6-chi o'ringa tushib ketdi. Masharipov o'yinni asosiy tarkibda boshlab 90 daqiqa harakat qildi. Birlashgan Arab Amirligi Pro Ligasi 7-chi turida Shabab Al Ahli Al Jazirani o'z maydonida mag'lub etdi. Uchrashuvda 2-1 hisobi qayd etildi. Aziz G'aniyev Al Ahli tarkibida asosiy tarkibda maydonga tushib, 2-chi bo'limda zaxiraga olindi. Otabek Shukurov jamoasi Sharja esa o'z uyida Al Nasrga 0-3 hisobida yutqazib qo'ydi. Otabek Shukurov vaqtda to'liq 90 daqiqa harakat qildi. Bu natijalardan so'ng Shabab Al Ahli musobaqa jadvalida 2-chi o'ringa ko'tarilib olgan bo'lsa, Sharja esa 5-chi pog'onaga tushib ketdi. Moldova ligasi 15-chi turida Jasur Yaxshiboyev to'p surayotgan Sherif Baltini qabul qildi va 2-0 hisobda g'alaba qozondi. Jasur Yaxshiboyev jarohat sabab o'yin qaydnomasiga kiritilmadi. Rossiya Premier Ligasi 12-chi turida Ufa Rubinni qabul qildi va jamoalar 1-1 hisobidagi durangga imzo chekishdi. Oston O'runov bahsda to'liq 90 daqiqa harakat qildi. Nijniy Novgorod Krasnodar uchrashuvida mehmonlar 4-1 hisobda g'alaba qozondi. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev Nijniy Novgorod tarkibida bir taym harakat qildi. Turnir jadvalida Nijniy Novgorod 11-chi, Ufa esa 15-chi o'rinlarda bormoqda. Yoz faslida Paxtakor tarkibiga kelib qo'shilgan serbiyalik hujumchi Boyan Matic o'zbek futbolini o'zi to'p surgan boshqa milliy chempionatlarga solishtirdi. Fikrimcha, men o'ynagan chempionatlardan eng yomoni Gretsiyaniki. Serbiya chempionati esa o'rtacha. Eng yaxshisi O'zbekiston Superligasi. Chunki O'zbekiston chempionati Serbiyanikiga qaraganda hujumkor va tajovuzkorroq, dedi Boyan Matic. Bu so'zlarni esa Professional futbol ligasi direktori Diyor Imomxo'jayev faxr bilan o'zining Telegram'dagi rasmiy kanaliga joyladi. Ma'lumot uchun, Boyan Matic Paxtakordan avval Gretsiyaning Atromitos jamoasi safida to'p surgan va 17 bahsda maydonga tushib, raqib darvozasiga biror marta ham gol urishni uddasidan chiqa olmagan. Bundan tashqari Diyor Imomxo'jayev Superliganing keyingi mavsumida klublar soni 16 taga yetkazilishi mumkinligi haqidagi mishmishlarni inkor etib, quyidagicha fikrlarni bildirdi. Turon yaxshi loyiha, u qisqa vaqt ichida nafaqat o'z atrofida, balki boshqa viloyatlarda ham hurmatga sazovor bo'lishga erishdi. Bu eng muhim jihat. Ko'pchilik klub Pro Ligaga tushib ketmasligini istayapti. Vaholanki, katta natijalarga erishib ham muxlislar mehrini qozonmagan klublar haqida siz yaxshi bilasiz. Pro Liga bu hayotning tugashi emas. Har birimiz urushni bilganimiz kabi yiqilishga ham tayyor turishimiz lozim. Yiqilmaydigan odam emas, yiqilganda ham qaytib oyoqqa tura oladigan odam kuchlidir. Har bir qabul qilgan zarbamiz bizga og'riq bilan birga dars ham beradi. Bundan xulosa chiqarishimiz va yo'l qo'yilgan xatolarni takrorlamasligimiz muhim. Menga Turon bilan bir qatorda 15 yil avvalgi Bunyodkor Mash'al, 5 yil avvalgi Obod, 1 yil avvalgi Istiqlol, hozir mavjud bo'lgan Andijon, Nasaf loyihalari ham yoqadi. Agar hammamiz to'g'ri ishlaganimizda biz ularning aksarini saqlab qolishimiz mumkin edi. Afsuski, ularning ayrimlari haqiqat topa olmasliklariga ishondi va futboldan qo'l siltab yubordi. Ayrim noinsof kishilar tomonidan barpo etilgan piramida nafaqat ularni yiqita oldi, balki katta arboblarning ham millionlar o'yindan sovishiga olib keldi. Bizning sohada fitnalar ko'p. Biz ularga qarshi har kun, har soat kurashamiz. Natijasi muhim emas, muhimi kurasha olayotganimiz. Biz Turonni ham shunga chaqiramiz va ishonamizki, uning asoschilari o'z g'oyalarini amalga oshirish uchun oldinga yurishda davom etadi.
va albatta hamma yaxshi tushunish kerakki, yaxshi loyihalarni saqlab qolish uchun sport prinsiplaridan voz kechilmaydi. Qonunlar, qoidalar oldida hamma bir bo'lishi eng muhim jihat. Bugun o'zgarishlar bor, to'g'ri, yo'ldagilar ba'zida g'olib keladi, ba'zida esa yo'q. Axir Turon ham yil avval katta g'alabaga erishdi, to'g'ri yo'nalishda g'olib chiqdi. Keyingi qaytish yanada kuchliroq, yanada aqlliroq bo'lishi shart. Shunday ekan, niyati toza kishilarga birgina xitobimiz bor. Hech qachon taslim bo'lmang. Ming mashaqqatli bo'lsa ham, ming uzoq bo'lsa ham, baribir to'g'ri yo'ldan yurish kerak. Bu bizga ichki xotirjamlik beradi. Shu kungacha bundan ham ulug'roq baxtni ko'rganim yo'q, dedi Diyor Imomxo'jayev o'zining Telegram'dagi rasmiy kanalida.